Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Doma, Assalomu alaykum yaxshimisiz? salom Shunchalik emasmi? rahmatullohi va barakatuh. Rahmat. Doma, Nur surasi 30-chi oyatida haqida bir aniqroq ma'lumot qilsangiz, chunki faqat biz ayollar, ayollarni aybdor qilamiz-ku. Ayollar nima qilib ketdi, nima qilib ketdi deb. Lekin aslida oyatga qaraydigan bo'lsak, birinchi o'rinda erkaklarga Alloh taolo buyurgan ekanda, ko'zni zinosini saqlash, shu haqida ma'lumot berursiz demoqchiman, Doma. Yani nima ma'lumot so'rayapsiz? Hozir biz atrofimizda biz ishtixonlamiz doimo Samarqand viloyati ko'plar o'zimizda edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'chaga chiqqanda ayollarga qarab qo'ygan, nafsi bor, erkakning nafsi bor deydi. Men aytaman, birinchi o'rinda Alloh taolo bizlarga aytib qo'ygan bu narsani, ko'z zinosini saqlanish deb, biz ham ayollar gapirmaylik deymanda. Shuni aytmoqchi edim doimo shunga. Haqiqatda shu hadis bo'lganmi, shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa vaziyat bo'lganmi, shuni ham so'ramoqchi edim doimo. Qiziq. Endi aytmoqchi bo'lyapsizki, Alloh taolo birinchi mu'minlarga ko'zingizni yuvinglar, yuminglar degan, ya'ni o'sha 30-chi oyatda Nur surasida Alloh taolo a'udhu billahi minash shaytonir rojim. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون degan. Ayting mu'minlarga, erkaklarga, ko'zlarini yumsinlar. Yag'uddu min absarihim, ko'zlarini yumsinlar. Wayahfazu furujahum, farslarini saqlasinlar, ya'ni zinodan saqlasinlar. Mana shu ular uchun poklik bo'ladi. Albatta Alloh nima ish qilayotganlarini xabardor, nima ish qilayotganlardan xabardor deydi. Bu bilan endi payg'ambar alayhissalom shunaqa gunoh qilganlar degan gap yo'q, unaqa gap yo'q. Lekin erkak kishida ayolga bo'lgan qiziqish bor bo'lib turib, undan saqlanishligi savob bo'ladi. Ayolga qiziqishi yo'q odamni saqlanaman deyishi zotan qiziqishi yo'q uni. Qiziqish bo'lib turib, yosh bo'lib turib, ayollarga rag'bati bo'lib turib, ulardan shu ko'zini saqlasa, zinodan o'zini asrasa, bu Alloh buyurgan ish. Endi undan tashqari ayollarga ham Alloh taolo aytgan oyatning davomida. Mu'minalarga ayting, ular ham ko'zini yumsinlar, farzlarini saqlasinlar degan. İmam Şafii aytadılar ki, İmam Şafii, bütün dünya erkeklerinin kalbi takvadar bup, ayollarga karamaydigan bup ketkende ham ayollarga hijab farzligicha qolaveradi. Bütün ayollar yo'qolib ketgan, yani ayollar yani hijabga o'ralib ketgan taqdirda ham erkaklar ko'zlarini yumishlari farzligicha qolaveradi. Nomahramga tikilish harom. Shahvat nazari bilan, yomon nazar bilan. Ba'zida qarash mumkin. Masalan, sahobiya ayollarni ko'rganligi to'g'risida hadislar bor. Salmon Farisi radhiyallohu anhu ni payg'ambar alayhi salatu vasallam Abu Dardo radhiyallohu anhu bilan do'st qilib qo'yganlar. Alloh yo'lidagi do'st. Bir kuni Salmon radhiyallohu anhu Abu Dardoni uyiga borsalar, ayoli turibdi. Ayoli eski tuski kiyimlarda, o'ziga qaramagan, ko'ziga surma qo'ymagan, shunaqa holatda. Ya'ni erni kutadigan holatda emas. Shunda Salmon Farsi aytganlar, bu sahih rivoyat bu. Salmon Farsi Abu Dardoni xotiniga aytganlar. Yamma Dardo deganlar. Ho, Dardoni onasi. Ya'ni Abu Dardoni xotini Ummu Dardo. Ey Ummu Dardo, nimaga bu ahvoldasan? O'zingga qaramaysanmi? Ering keladi hozir degan. Ajoyib holatda shu holat. Bizda odamlar umuman mubolag'a qilib tashagan. Alloh uchun do'sti, do'stini ayoliga nasihat qilyapti. Eringa go'zal bo'lib, chiroyli bo'lib turgin degan. Deganda Ummu Dardo aytganki, "Ey birodaringizni menda hojati yo'q" degan. Bizga qaramay qo'ygan degan. Kechasi bilan namoz o'qib chiqadi, kunduzi roza tutib oladi.
Ya şuna kama degenler. Ki Abu Darda kiygende dasturxon solgan Salman radıyallahu anhu'ga oling dasturxondagi ovqatdan desa yemayman degan. Nimaga? Sen ham yeysan deganlar. Ama rozaman, ochasan rozang deganlar. Birodar rozasini ochirganlar. Keyin kech bo'lgan uylarda yotib qolganlar. Kech qurun turaman desa yot deganlar. Salman radıyallahu anhu. Yana bir muddat keyin yana turaman desa yot yot uxla deganlar. Keyin tahajjudga ozgina vaqt qolganda tur endi deganlar. Turib namozingni o'qi, o'qigandan keyin keyin bomdodni o'qiganlar, keyin aytganlar. Abu Dardoga aytganlarki, Alloh taoloni senda, seni ayolingda mas'uliyating bor. Senda ayolingning haqqi bor deganlar. Senda jasadingning haqqi bor deganlar. Jasadingning haqqini berib qo'y. Har doim roza tutib yurib, inson ojiz bo'lib qolmasin. Ayolingni haqqi bor. Ayolingga ham qarab tur. Deganlar. Hozir bu odamlar mikrofon qoldi. Shunaqa deganlardan keyin ertalab Bomdodga borishgan. Bomdodga borishgan payg'ambar alayhissalotu vasallam bilan Bomdod namozini o'qiganlardan keyin Abu Dardo kelib Salmon shunaqa dedi deganlar. Shu gap ma'qulmi, to'g'rimi deganda payg'ambar alayhissalom Salmon to'g'ri aytibdi deganlar. Sanda jasadingni haqqi bor, ado qilgin. Jasadni ham tarbiya qilib turish kerak. Ayolingni sanda haqqi bor, uni ham haqqiga rioya qilib tur deganlar. Mana shu hadisda Salmon radhiyallohu anhu Abu Dardo radhiyallohu anhu ni ayollari bilan gaplashgani, uni yuzini ko'rganlari rivoyati bor shu. Sahobalardan kim ustun? İslam'da juda tor eshikni tiqib qo'ymaslik kerak. Lekin kengaytirib chegarani ham buzdirib yubormaslik kerak. Har narsani o'zini haddi bor. Birodarlar, shu joyda suhbatni yakunlaymiz. Bizda ham jasadni haqqi degan narsa bor, ozgina dam olishimiz kerak. Ertalab bir joyda biz ilmiy suhbatimiz bor. Labbay. Domla, keyin bizga ishtixonga bir tashrif buyursangiz, sizni anchadan beri kutyapmiz-da bizlar. İnşallah, xudo xolasa. Duo qilib turinglar, harakatimiz bor. Alloh nasib qilsa boramiz. Katta qurg'on tomonlarga kelyapti, bizlar tomonga kelmayapti deb jamoat kutyapti sizdan-chi. İnşallah boramiz, Alloh nasib qilsa. Duo qilib turinglar. Birodarlar, farzandlarim Abdulloh, Musa, farzandlarimizni aqlimizga, keyin kasb-qorimizga duo qilsangiz, domla. Alloh taolo Abdullohni, Mus'abni, barcha musulmonlarni farzand zurriyotlarini o'zi dunyo oxiratlarini obod qilsin, musulmonlarga manfaatli qilsin, ilmiy saviyalarini ya'ni ummat uchun xizmat qiladigan saviyaga ko'tarsin, ota-onasining yuzini yorug' qilsin, dunyo oxiratda foydalariga hujjat qilsin, musulmonlar xizmatida tolmaydigan musulmonlardan bo'lishlarini nasib qilsin. Savol bergan birodarlarni barchalariga tashakkur, kasb-koriylarga Alloh barakot bersin, musofirda yurgan do'st birodarlarimizga Alloh taolo shijoat, g'ayrat, muhofaza qilsin o'zi. Ahallariga sog'-salomat qaytib kelishlari nasib qilsin. Butun yer yuzidagi mazlum musulmonlarga Alloh taolo o'zi najot bersin, zolimlarga kifoya qilsin. Abraham Moshilarni o'zini axlatida o'zini botirib qo'ysin, o'zini fitnasiga o'zini ya'ni mubtalo qilib qo'ysin. Shor qo'zilar zotan o'zini axlatiga botib yotibdi. Bularga muxolif bo'lishlikda Alloh o'zi kuch-quvvat bersin. Bu dunyoni imtihoni shu birodarlar. Bu dunyoda ya'ni bu dunyoda saodat izlagan kim bor? Bu dunyoda saodat izlagan kim bor? Imtihon bor. Balolar bor, shikoyat yo'q. Shikoyat qilmaymiz biz. Biz qiladigan ishimizni Alloh va o'zimiz o'rtamizdagi mezonini to'g'rilash bilan ovora bo'lishimiz kerak. Alloh taolo keyin o'zining nusratini ato qilaveradi.